2019 yılının 1. yanvarından başlayıp Özbekistan sağlık tizimiga bir qator yangiliklar joriy etildi. Yangi sağlık konsepsiyasining asosiy g'oyasi sağlık yükünü kamaytirish, sodda ve barqaror sağlık tizimini qo'llashdan iboratdir. Aytish kerakki, ushbu yangiliklarni har kim o'zicha tushundi va turlicha talqin qildi. O'tgan 5 oy davomida ushbu yangiliklar o'zining kutilgan natijalarini berdimi? O'zgarishlar tadbirkor uchun haqiqatdan ham qulaylik yaratdimi? Ushbu savollar teletahlilning mushohada markazida. Toshkent viloyati davlat soliq boshqarmasi xodimlari ham tizimga kiritilgan o'zgarishlarning maqsadi qulayligini atroflicha tushuntirish maqsadida tizimli ishlarni tashkil etgan. Yil boshidan viloyatda qo'shilgan qiymat solig'i to'lovga o'tishi lozim bo'lgan 1491 korxonaning har 10 tasiga bir nafardan tajribali xodim maslahatchi sifatida biriktirildi. Ular tomonidan tadbirkorlarga amaliy yordam ko'rsatildi. 2019 yil 1 yanvardan boshlab sog'liq sohasida kiritilgan o'zgarishlar, ya'ni yangi konsepsiyaga asosan Toshkent viloyatida davlat ro'yxatidan o'tib faoliyat yuritayotgan yakka tartibli tadbirkorlar 21 mingta hozir faoliyat yuritayotgan bo'lsa, shundan hozir 477 ta yakka tartibli tadbirkorimiz tovar oboroti 100 milliondan oshganligini bank tomonidan tasdiqini olganmiz. Bular asosan hozirgi vaqtda tushuntirish, targ'ibot ishlari natijasida ushbu tadbirkorlarimiz yagona soliq to'loviga o'tib hisobotlarini topshirib kelyapti. Olmaliq shahrida qo'shilgan qiymat soliq to'lovchilar 2019 yilga kelib 136 tani tashkil etadi. O'tgan yilgi mos davrga nisbatan albatta juda ko'p bu. Chunki nimagaki bu yangi o'zgarishlar, o'zgarishlar soliq to'lovchilarga tushuntirib, to'g'ri tushuntirib yetkazganimizdan keyin albatta ular hammasi tushungandan keyin hozirgi mana shu kecha kunimizda ham o'zlari xohishi bilan yangi ochilgan tashkil topib ketgan korxonalar ham o'sha qo'shilgan qiymat solig'i bilan ishlash istagida nimagaki ular hisob-kitob qilib chiqsalar, o'zlari buxgalter hisob-kitoblarini olib borsa, albatta u qulaylik tomonlari bor. O'shaning uchun ular hozirgi kunda hammasi o'sha qo'shilgan qiymat solig'i bilan hisob-kitob yuritish, hisobotlarni topshirish, to'lovlarni amalga oshirish o'sha tartibiga o'tyapti. Soliq islohotlarining amalga oshirilishi natijasida umum belgilangan tartibda qo'shilgan qiymat solig'ini to'lovchilar soni 1-iyun holatiga 3552 tani tashkil etib, 2018 yilga nisbatan 6.2 barobarga yoki 2977 taga o'sdi. Yakka tartibli tadbirkorlarga profilaktik sohasida mana hozir tushuntirish targ'ibotlari olib borishimiz natijasida ularga bu yagona soliq o'tishi qanchalik qulayliklari, qanchalik bu o'zlariga yengillik olib kelishini tushunib yetishi oqibatida har bir tadbirkor hozir bu solig'idan o'zgarishi unga og'irlik keltirishini emas, balki yengillik keltirishini tushunib yetib, yagona soliq to'loviga o'tib boryapti. Yana shuni aytib o'tish kerakki, tovar oboroti 1 milliarddan yuqori bo'lgan tadbirkorlarimiz ham o'z navbatda yuridik maqomga ega bo'lgan tadbirkorlar tomonidan qanday soliqlar joriy etilgan bo'lsa, xuddi shu soliqlar to'lanishi yuzasidan hisobotlarni topshirib kelyapti. Um belgilangan soliqlarni deb aytishimiz mumkin. Sirimas, salkam yarim yildan beri olib borilayotgan targ'ibot ishlariga qaramasdan, ayrim tadbirkorlar tomonidan tovarlarga asossiz ravishda qo'shimcha ustamalar hisoblash holatlari uchramoqda. Aksar hollarda tadbirkorlar yangi soliq tizimini qo'llash bo'yicha yetarli bilimga ega emasligi tufayli shunday qarorga kelayotgani ma'lum bo'lmoqda. Bu iste'mol bozorida narx-navoga o'z ta'sirini o'tkazmay qolmaydi. O'zbekiston Respublikasi prezidentini 2018 yildagi O'zbekiston Respublikasi soliq siyosatini takomillashtirish konsepsiyasi doirasida soliq siyosatida bir qator o'zgarishlar bo'ldi. 2019 yil 1 yanvardan boshlab qo'shilgan qiymat solig'i bo'yicha asosiy o'zgarishlar amalga kiritildi. Bu qo'shilgan qiymat solig'i to'lovchilarni ikkita tizimi belgilab berildi. Ya'ni standart tartibda qo'shilgan qiymat solig'ini to'lash hamda soddalashtirilgan tartibda qo'shilgan qiymat solig'ini to'lash rejimlari amaliyotga kiritildi. Ya'ni bu nima degani? Standart ravishda qo'shilgan qiymat solig'ini to'lovchilar 20% li miqdorda soliq stavkasidan kelib chiqib, ya'ni bu yerda asosiy tafovutlari 20% li standart ravishda qo'shilgan qiymat solig'ida hisobga olish mexanizmi qo'llash imkoniyati bo'ladigan bo'lsa, soddalashtirilgan tartibda qo'shilgan qiymat solig'ida hisobga olish mexanizmi qo'llanilmaydi. Shuni hisobiga soddalashtirilgan tartibda qo'shilgan qiymat solig'ida soliq stavkalari birmuncha pasaytirib belgilandi.
standart ravishda 20% belgilangan bo'lsa, soddalashtirilgan tartibda bu bazaviy stavka 7% miqdorida belgilandi. Qurilish tashkilotlari uchun 8% miqdorida, chakana va ulgurji savdo tashkilotlari uchun 6% miqdorida, mehmonxona xizmatlarida umumiy ovqatlanish shoxobchalari uchun 10% miqdorida, qishloq xo'jalik mahsulotlarini savdo qiluvchilar uchun 4% miqdorida qo'shilgan qiymat soliq stavkasi pasaytirilgan tartibda belgilab berildi. Ya'ni bularda soliq yukining keskin ravishda oshib ketishini oldini olish maqsadida soddalashtirilgan qo'shilgan qiymat solig'i rejimida aynan soliq stavkalari pasaytirib belgilandi. Bu konsepsiyaning asosiy mazmun mohiyatiga mos keladi deb o'ylayman, chunki konsepsiyada asosiy mazmun mohiyat soliq to'lovchilarda zimmasidagi soliq yukini kamaytirish asosiy e'tibor qaratilgan. Bu aynan qo'shilgan qiymat solig'ida mana shu yo'nalishda o'zining aksini topdi deb o'ylayman. Shuningdek, mol-mulk solig'i stavkasining pasaytirilishi natijasida mol-mulk solig'i to'lovchi subyektlar soni 8.2 barobarga, yer solig'i to'lovchilari 5 barobarga, suv solig'i to'lovchilari soni 17.7 barobarga oshdi. Fikrlarimizni Olmaliq shahri misolida davom ettiradigan bo'lsak, resurs solig'iga keladigan bo'lsak, resurs solig'ida o'tgan yilda mos davrga nisbatan 68 ta tashkilotda o'sha mol-mulk, yer solig'i, suv solig'i to'lovchilari mavjud edi. Ana bu yilgi 2019-yilgi o'sha 1-yanvardan boshlab o'zgarish kiritilgandan keyin 486 sonli qarorga asosan 350 tadan oshiq resurs solig'i to'lovchi tashkilotlar bor. Bularga o'sha suv solig'i, mol-mulk solig'i, yer solig'i to'lovchi yuridik shaxslar tashkil etib, bulardan o'tgan yilgi mos davriga nisbatan hozirgi 2019-yil uchun hisoblangan soliqlar 20 milliard mahalliy budjetga albatta qo'shimcha soliq bo'lib kiradi. O'tgan yilda xuddi shu 2018-yilda bu soliq ko'rsatkichlarimiz 2 milliardni tashkil qilgan. Albatta bu 18 milliard bu Olmaliq shahrimizga, mahalliy budjetimizga qo'shimcha soliq. Yangi tashkil etilgan korxonalar mol-mulk solig'idan 2 yil muddatga ozod bo'ladi va prezidentimizning 28-63 sonli qarorlari bor. 2017-yil 1 aprelda chiqqan. Bu o'sha tibbiyot birlashmalari, xususiy tibbiyot birlashmalari xizmat ko'rsatish faoliyat bilan shug'ullanuvchi xususiy korxonalar, ular 2020-yil 1 yanvarga qadar mol-mulk va yer soliqlaridan ozodlar. Tizimga joriy etilgan yangiliklardan ko'zlangan asosiy maqsadlardan yana biri yashirin iqtisodiyotga barham berish. Bu orqali sog'lom raqobat muhitini ta'minlash, faoliyatni qonuniylashtirish orqali byudjet tushumlarini oshirish. Olib borilayotgan tushuntirish ishlari natijasida viloyatda norasmiy yollangan fuqarolar bilan belgilangan tartibda mehnat shartnomasini rasmiylashtirayotgan, davlat ro'yxatidan o'tib qonuniy faoliyat tadbirkorlar soni oshib bormoqda. Soliq to'lovchilarga o'z xatolarini tuzatish qilib borish boshqarma mas'ullari va joylardagi davlat soliq inspeksiyasi xodimlarining asosiy faoliyat yo'nalishiga aylangan. Tadbirkorlarni o'z ish faoliyatlarini noqonuniy ish faoliyat yuritayotgan bo'lsa, o'shalar aniqlash, unga asosan mana huquq profilaktika bo'limlari ochilgan. Unga asosan biz mana shu kunga qadar 463 ta obyektni o'sha profilaktik suhbatlar o'tkazib, ularni noqonuniy faoliyatlarini, ularni faoliyatini tiklab, uni legallashtirish, qonunlashtirish faoliyatini o'rganib chiqqanda, bularni 965 nafar, ya'ni davlatimizga qo'shimcha mablag' daromad soliqlari undirilishi uchun bo'sh ish o'rinlari aniqlandi va bularni o'sha qonuniy belgilangan tartibda ogohlantirishlar berilib va tadbirkorlar buni tushungan nazarda albatta bular hammasi o'zlari tushunib qonuniylashtirib 965 ta ish o'rni yaratishdi va qonuniylashtirishdi ish xodimlarini. Shu bilan birga O'zbekiston Respublikasi Prezidentining 2019-yil 15-martdagi farmoniga asosan Prezident huzurida tadbirkorlik subyektlarining huquqlari va qonuniy manfaatlarini himoya qilish bo'yicha vakil hamda soliq organlari ishtirokida hududlarda faoliyat ko'rsatmayotgan korxonalar bilan ish olib borildi. Uchrashuvlar o'tkazildi. Tushuntirish va amaliy ko'mak natijasida 6039 ta korxona faoliyatini qayta tiklashga erishildi. Ushbu xo'jalik yurituvchi subyektlar tomonidan 1054 ta ishchi o'rinlari yaratildi. O'tgan davr mobaynida 330.2 million so'mlik tovar aylanmasi amalga oshirildi.
Toshkent viloyati bo'yicha faoliyatini vaqtincha to'xtatgan yakka tadbirkorlar bilan ham jadal ishlar olib borilyapti. Bu asosan faoliyatini vaqtincha to'xtatgan tadbirkorlarning joyiga chiqib, uni faoliyatini o'rganish, ularni bir joyga yig'ib turib, ular bilan tushuntirish, targ'ibot ishlarini olib borish ham ancha yo'lga qo'yildi. Buning natijasida yil boshidan oladigan bo'lsak, 1-may holatiga 4762 ta tadbirkorning faoliyatini tiklashga erishildi. Hozirgi tadbirkorlik faoliyatlarining asosiy sabablari ularni vaqtincha to'xtatishiga birmuncha soliq rejimini tushunmaganligi, keyin faoliyatlarida o'zgarish bo'lganlari, moddiy yetishmaslik sabablari, mana hozir olib borilayotgan targ'ibot ishlarida asosan tadbirkorlikka juda qulayliklar yaratilib, bank tomonidan kichik foizli kreditlar ajratilishi, har xil ularga ko'mak bo'ladigan barcha sharoitlar borligi sababli tadbirkorlar to'laqonli ravishda faoliyatini davom ettirib borishmoqda. Yakka tartibli tadbirkorlarni biza har bir viloyatimizni har bir hududida seminar tashkillashtirilganmiz, tushuntirish, targ'ibot ishlarini olib boryapmiz. Ayniqsa bunda faoliyatini vaqtincha to'xtatib qo'ygan, faoliyatini to'xtatishga imkoniyati bo'lmagan, har xil sabablar ko'rib faoliyati to'xtatilgan tadbirkorlarni yig'ib turib, ularga sababini o'rganish, moddiy ko'mak berish, ya'ni banklar tomonidan kredit ajratilishiga yordamlar berish bo'yicha kunlik tushuntirish targ'ibot ishlari olib borilmoqda. Shu bilan birga faoliyatini vaqtincha to'xtatgan 5379 nafar yakka tartibdagi tadbirkorlar faoliyatini qayta tiklab, tadbirkorligini davom ettirmoqda. Mana bu yil 2019-yilda o'sha tadbirkorlik faoliyatlarini qo'llab-quvvatlash, o'sha rivojlantirish davlat dasturiga asosan bu faoliyatini to'xtatib qo'yib, qaysidir sabablarga ko'ra o'z faoliyatini olib bora olmayotgan tadbirkorlarni o'rganib chiqib, bularni mutasaddi tashkilotlar bilan birgalikda hamkorlikda ishlar olib borilib, 2019-yil 5 oy mobaynida 97 ta xo'jalik yurituvchi subyektni faoliyati qayta tiklandi va ularga asosan o'sha tiklangan faoliyatiga asosan bo'sh ish o'rinlari, aholini ish bilan ta'minlash, ishlab chiqarish faoliyatlari, o'sha tadbirkorlik faoliyatlari hammasi yo'lga qo'yildi. Bunda 97 ta tiklangan xo'jalik yurituvchi subyektlarda 105 nafar ish o'rinlari yaratildi. Toshkent viloyati davlat soliq boshqarmasi xodimlari tomonidan tadbirkorlarga huquqiy maslahat berish, yirik korxonalarda mutaxassislar ishtirokida uchrashuvlar tashkil etish bo'yicha tadbirlar rejasi tasdiqlangan. Xalqimiz farovonligini ko'zlab amalga oshirilmoqda va bundan eng avvalo har bir soliq to'lovchi keng xabardor bo'lishi kerak. Soliq tizimidagi o'zgarishlarni bugungi kunda tezlik bilan soliq to'lovchilarga yetkazish maqsadida boshqarma boshlig'i, inspeksiya boshliqlari bilan hamkorlikda joylarga chiqib, targ'ibot tashviqot ishlari amalga oshirilmoqda. Xususan mahallalarni o'ziga borib, korxona ishchilarini oldiga borib, o'zgarishlarni targ'ibot tashviqot qilmoqdamiz. Bugungi kunda televideniyada, radio kanallarida 5-3 marta chiqishlar qilingan bo'lib, asosiy maqsadimiz tadbirkorlar bilan yaqindan turib ishlash, tadbirkorlarga beriladigan o'zgarishlarni tezkorlik bilan yetkazish, tadbirkorlarni og'irini yengil qilishdan iborat. Yil boshida O'zekspo markazida seminarlar tashkil qildik. Toshkent viloyatida faoliyat ko'rsatayotgan hisobchilar bilan bepul o'quv treninglari o'tkazdik. Aholiga ko'rsatilayotgan soliq xizmatlarini yanada oshirish, soliqchilarning mehnat sharoitlarini yaxshilash maqsadida Davlat soliq qo'mitasi tomonidan 14 ta tuman va shahar inspeksiya rahbarlari yangi xizmat avtomobillari bilan taqdirlandi. Bu kelgusida ularni yanayam sidqidan o'z vazifalarini bajarishiga xizmat qiladi degan umiddamiz. Soliq konsepsiyasi joriy etilgandan keyin o'z navbatida soliqlarning hisob kitobida aniq hamda puxta ishlab chiqilishi talab etilyapti. Hozirgi kunda buxgalterlarimizda bu jarayonda albatta buxgalterlarimizda yuzaga kelayotgan noqulaylik, tushunmovchiliklar bo'yicha soliq idoralari tomonidan mana shu umumiy belgilangan tartibda soliq to'lash rejimiga o'tgan har bitta xo'jalik yurituvchi subyektga, har bittasiga soliq xodimi biriktirildi. Bu biriktirilishdan maqsad mana shu konsepsiyani amaliyotga joriy etish jarayonida ularda yuzaga keladigan turli xil savollar hamda muammolarini qonuniy yechim yuzasidan ularga amaliy yordam berish hamda ko'rsatmalar berish hisoblanadi. Bundan tashqari mana soliq qo'mitasi huzurida soliq servis unitar korxonasi tashkil etilgan hamda uni hududlarida har bitta hududda o'zini bo'linmalari mavjud. Bevosita soliq to'lovchilar ularga tashrif buyurgan holda yoki telefon orqali bog'lanib, yuzaga kelayotgan muammolari,
tushunmovchiliklar yuzasidan batafsil ma'lumot olishlari hamda o'zlarini o'sha soliq majburiyatlarini bajarishda qonunchilikka to'liq rioya etishlarini ta'minlashi mumkin bo'ladi. Viloyatda faoliyat ko'rsatayotgan tadbirkorlarning soliq tizimidagi yangiliklarga munosabati bilan qiziqdik. 2019-yildan boshlab yangi soliq tizimiga o'tdik. Tushunarsiz bo'ldi boshida 1-2 oy. Keyin o'ylab qarasak, foyda bor ekan. Oborotga, skamlarga foyda 400 ming so'm. Hamma har tomonlama o'ylab chiqilgan. Endi joyiga tushib ketadi deb o'ylaymiz keyinchalik. Hozircha endi va muammo bo'ladi menimcha 1 yilcha hali. Chunki patentlar firmaga o'tishi majburiy qilinyapti. Bizga ham obyomimiz katta, majbur o'tamiz. Menimcha 100 milliondan oshadi. Bu yil oxirigacha. Shu tushunarsiz joyi yo'q. Yurdi shaxs bo'lishga majburiyatidan chiqadi. O'zi yatitalar ham xuddi shunaqa soliq tizimi. 100 milliondan oshgandan keyin 4% stavkasi standart obyomdan. Biz suhbatlashgan yana bir tadbirkor yangiliklarni boshda tushunmaganligini, hozir esa ulardan mamnunligini ta'kidlaydi. Bu yildan boshlab korxonamiz qo'shimcha qiymat solig'i tartiblari bo'yicha soliq turiga to'lash turiga o'tgan. Yil boshida shu qoidalarni o'rganganimizcha, soliq tartiblarini topshirishda o'rganganimizcha kamroq qiyinchilikka duch keldik. Lekin Olmaliq shahri soliq inspeksiyasi xodimlarining yordamlari bilan, ularning hamkorligi bilan biz shu o'zimizga kerakli bo'lgan savollarimizga javob topib, buxgalteriya xodimlarimiz hozirgi kunda hisobotlarni, soliqlarni o'z vaqtida to'lab bormoqda. Endi yangi konsepsiyaning narxlarga ta'sirini aytadigan bo'ladigan bo'lsak, biz 5 oylik tahlilni qiladigan bo'lsak, buxgalteriya bo'yicha bizda korxonamiz shu 5 oy davomidagi sotilgan mahsulotlarimizning qo'shimcha qiymatini 250 millionga to'laydigan bo'lsak, qo'shimcha qiymat solig'i bilan sotib olingan xomashyolarni zakot qilganimizdan keyin 50 millionga kam qo'shimcha qiymat solig'ini to'lashga to'g'ri kelyapti. Bu degani korxonamiz agar xomashyolarni qo'shimcha qiymat solig'i to'lovchilardan sotib oladigan bo'lsa, nolokni kam to'layapmiz. Bu oshib ketishga olib kelmayapti. Lekin hamma tashkilotlar ham qo'shimcha qiymat solig'i bilan ishlamaganligi sababli biz ba'zi bir mahsulotlarni qo'shimcha qiymat solig'i to'lamagan korxonalar olganimiz sababli narxlarimiz kamroq oshishga to'g'ri kelyapti. Qo'shimcha qiymat solig'i bilan ishlamagan korxonalarda narx past. Bizning past bo'lganligi sabab biz qo'shimcha qiymat solig'i bilan taklif qiladigan bo'lsak, shunda kamgina raqobat to'g'ri kelmay qolyapti-da. Tadbirkor o'z imkoniyatlari hisobiga korxona faoliyatini kengaytirib, ichki bozordan mustahkam o'rin egallash uchun izlanyapti, eksportga yo'l qidiryapti va shu jarayonda amaldagi tartiblarga o'zgartirish kiritilishi kerak deb hisoblaydigan jihatlar bor degan xulosaga kelgan. Birja bozorida sotish yo'lga qo'yilgan. Bu birja bozorida sotishga yo'lga qo'ygan biz qatnashyapmiz, vaqtlarda yutib ham olyapmiz. Lekin bugungi kunda sifatsiz mahsulotlarni ishlab chiqaruvchilar ham bor. Ular o'zlarining narxlarini past berganligi sababli bizning sotuv o'zimizning mahsulotlarimizni sotuvga anchalik to'sqinlik qilinyapti. Lekin birjada qayta-qayta o'ynab yana shu bizga kelib bizning mahsulotlarimizni olishga to'g'ri kelyapti. Lekin bunga ancha vaqt yo'qotyapmiz biz. Shuni aytishimiz kerakki, bugungi kunda shu birja tizimlarini ham qandaydir yo'lga qo'yish, zamonaviylashtirish kerak. Buni tartiblarini to'g'rilash kerak. Shundagina biz yetishgan korxonalar shunaqa qiyinchiliklarga to'g'ri kelmagan bo'lardi. Davlat soliq qo'mitasidan olingan ma'lumotlarga ko'ra, joriy yilning 1-iyun holatiga Toshkent viloyatida yuridik shaxslar mol-mulk solig'i tushumi o'tgan yil mos davriga nisbatan 1.4 barobarga, yuridik shaxslar yer solig'i tushumi 2.2 barobarga va suv resurslaridan foydalanganlik uchun soliq tushumi 5 barobarga oshdi. Yaratilgan imkoniyatlar natijasida yangi tadbirkorlik subyektlari soni oshmoqda. Tahlilda keltirilgan ma'lumot va berilgan raqamlardan xulosa qilinadigan bo'lsa, soliq tizimidagi o'zgarishlar tadbirkorlik faoliyatining kengayishiga xizmat qilayotganiga amin bo'lish mumkin. E'tibor bering, 2018-yilning yanvar-aprel oylarida viloyatda 2458 ta xo'jalik yurituvchi subyekt tashkil etilgan bo'lsa, joriy yilning shu davrida bu ko'rsatkich 3836 tani tashkil etib, o'tgan yilga nisbatan o'sish 1.5 barobarga oshdi.
Bundan tashqari faoliyat yuritayotgan yakka tartibdagi tadbirkorlar soni 22146 nafarni tashkil etib, o'tgan yil mos davrga nisbatan 4145 taga yetib, ya'ni 123% ga oshganligini ko'rsatadi. Biz soliq tizimiga kiritilgan eng muhim yo'nalishlarga to'xtala oldik xolos. Aslida o'zgarishlar anchagina. Ulardan avvalo har birimiz soliq to'lovchi sifatida xabardor bo'lishimiz kerak. Xulosa qilib aytganda, Toshkent viloyatida tadbirkorlik jadal rivojlanib bormoqda. Bunda respublikamizda yaratilgan ishbilarmonlik muhiti, tadbirkorlar uchun berilayotgan imkoniyat va imtiyozlar muhim o'ringa ega. Bir haqiqat amalda aholi daromadlari oshgani sayin tushadigan soliq tushumlari ham ortib boradi. Xalq boy bo'lsa, davlat boy bo'ladi degan ibora zamirida ayni shu ma'no mujassam desak yanglishmaymiz. Shu bois tizim xodimlari o'z faoliyatini yangi talablar asosida yo'lga qo'ymoqda. Soliq xizmati insofli soliq to'lovchilarning ishonchli hamkori.